Akalar bugungi ishimizga foto mashinasi kelgan, Xitoy mashinasi. Bunga qiladigan ishlarimiz registrator qo'yish kerak edi. Xudo xolasa chiroyli qilib registrator qo'yib beramiz, orqalarigacha kameralarini qo'yib. Keyin saloniga diod qo'yish kerak ekan, salonni yoritgani, xudo xolasa chiroyli ishlarni bitkazib beramiz. Bugun shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefonlar aloqa qilib. Mana akalar, foto mashinamiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa kech qolib ketdi-yu, bunga qolsimlarni tortib olishcha murakkabroq. Xudo xolasa mana video registratorimizni ham qo'yib oldik. Ochib turamiz. Ko'ringlar. Ishlayapti, hali qog'ozlanishganimiz yo'q. Zadniy yuruvchi qog'ozlangan ishlayapti. Zabina chiqaramiz. Oldini ham olyapti. Hop. Bunga yana shular ham qo'yganmiz. Mana degan orqa mana bortda yoqqani. Orqa bortga ham chiroyli qilib ko'chatirli qilib mana diodlar qo'yib berdik. Hop. Endi shopirimiz, klientimiz ashka ko'chatirib qo'yib bering degan ko'chatirib o'chiramiz. Xudo xolasa bu ham o'chdi. Bunga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekranga mobillarni yozib qo'yamiz, telefon qo'lga kelaverasizlar. Orqa kameramiz. Xudo xolasa chiroyli bo'lib o'rnadi. Sog' bo'linglar akalar, salomat bo'linglar.